keyingi misolga o'tamiz tengsizliklarni isbotlash b ba guruh to'rt bir demak a uchu 7 oralig'ida b bir 7 oralig'ida biru 5 oralig'ida ekan b biru 5 oralig'ida bo'lsa mana bu ifodaning kasrning eng katta qiymatini toping deb savol berilyapti albatta shu ko'rinishda o'ylasak ham bo'ladi ammo biroz soddalashtirsak yaxshiroq bo'ladi buni surat mahrajini bga ko'paytiramiz Bunun surat maajini aga ko'paytirib olamiz shunda bizda suratida b plyus a taqsim b hosil bo'ladi maxrajida esa a plyus b taqsim a hosil bo'ladi biz bilamizki mana bular qisqaradi a suratda b koshgkeladi demak mana bu kasni soddagina mana bu ko'rinishga olib kelib olamiz va ana endi eng kattasini aytishimiz oson surat eng katta bo'lishi kerak demak ani eng kattasi yetti qo'yiladi qo'yamiz so, maqtaga eng kichigini ke qo'yishimiz kerak birni qo'yamiz demak bu yettiga teng demak bu kasr ya'ni bu kasrning eng katta qiymati yetti bo'lar ekan demak misolimizni javobi s javob bo'ladi